Bismillahirrahmanirrahim. Derslerimizin devam ettiremiz. Allah da Allah daimi kılsın. Ma haza ve ma zalike. Bu ne ma ve ana ve ne ma. Ve diyene ve uzmizin ne ve barku. Hap, bu yerde rattibil kelimatil atiyete li tukavvine minha cümleten deyiptiler. Mana bu dumalak içindeki sözlerden biz geplerini tuzamız. O da mana bunu okşap. Ma haza ve ma zalike 1 2 3 4 5. Bo'ldi, yozib qo'yamiz. Bu nima va ana u nima deb. Mana bu yerga yozamiz. Ma haza va ma zalike deb. Hop, haza daftarun va zalike kitabun. Yoki mana bunday qilsak ham bo'ladi. Haza kitabun bu kitobdir va zalike va ana u daftardir. Tushunali? Haza kitabun bu kitob qilamiz, bu yerga yozamiz. Va zalike daftarun qilib yoniga yozib qo'yamiz. Ana u daftar. Daftarun daftar degani. Hop. Haza jamalun bu tuya va zalika haysanun va ana u ot. Yoki haza haysanun bu ot va zalika va ana u jamalun tuya. Mana bu yerga yozib qo'yamiz. Hop. Haza sukkarun bu shakar va zalika labanun va ana u sut. Mana shunday tarzda qilamiz. Hop, men zalika. Ana endi ana u kim? Men kim edi, to'g'rimi? Men zalika. Men nima edi? Men kim? Alhamdulillahi robbil alamin. Barcha maqtovlar Alloh, ya'ni olamlarning robbisi Alloh uchundir. Men haza va men zalika. Men haza mana bu kishiga nisbatan bu kim deyilyapti? Va men zalika va ana u kim? Etamiz haza mudarrisun bu o'qituvchi va zalika rajulun va ana u kishi. Haza mudarrisun mana bu yerda javob bor ekan faqat imamun ekan. Haza mudarrisun bu o'qituvchi va zalika imamun va ana u imom. Mana imom. Hop, a mudarrisun zalika imomga qarata ana u o'qituvchimi deb savol beryaptilar. Biz aytamiz la zalika imamun yo'q ana u imom deymiz. Hop, man haza va man zalika. Man haza va man zalika. Qancha ko'p o'qisak, shuncha tez o'qiymiz. Man haza va man zalika. Bu kim va ana u kim? Haza tabibun bu shifokor va zalika tajirun va ana u tijoratchi. Hop, man zalika. Hop. Bugungi darsimiz shundan iborat. Mana shuni yaxshilab qamrab olsak, keyingi darsga o'tamiz inshaalloh taala. Vallohu a'lamu bis-savob.